من أسباب الغفلة. احذر من أسباب الغفلة، فالموت يجيء بلا مهلة، فالموت يجيء بلا مهلة. دنياك تضيع ولا تدري، والجاهل يمضي في جهلي. احذر احذر من أسباب الغفلة، وتغفل عن درب المولى، عن غايات الدين المثلى. حين ترى الأفعال الفضلى تنساها من أول وهلة. يا من في الحيرة قد أمسى، أيامك بحياتك تنسى. هل تلقى في بحرك مرسى، ويفوتك ميعاد الرحلة، ويفوتك ميعاد الرحلة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Olamlar Rabbi Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz va Habibimiz Muhammad Mustafoga, u zotning pokiza oilalariga, sahobai ikromlariga va mu'minlar onalari bo'lmish zavjalariga Allohning salovati, salomi va barakoti bo'lsin. Parvardigoro, o'z fazli karaming va rahmating ila ular qatorida bizlarni ham mag'firat etgil. Zero sen rahimlilarning rahimlisisan. Muhtaram aka-ukalar, opa-singillar, barchangizga Allohning salomi bo'lsin. Azizlar, g'aflat, uning ko'rinishlari, sabablari va muolajasi haqida suhbatlashayotgan edik. O'tkinchi g'aflat ko'rinishlaridan uchinchisi, eng achinarli ko'rinishlardan yana biri Qur'oni Karimdan g'ofil bo'lishdir. Qur'onni nozil qilgan Allohga qasamki, Qur'ondan g'ofil bo'lish mahrumlikka eltuvchi zinapoyadir. Muvaffaqiyatsizlik ziyon ko'rish va yutqizish yo'lidir. Axir bu ummat tuya va qo'y boqadigan cho'ponlikdan davlatlar va millatlarni boshqaradigan rahbarlikka faqat Qur'on sababli yetmadimi? Axir ummat xorlikdan keyin faqat Qur'on bilan aziz bo'lmadimi? Axir ummat jaholatdan keyin faqat Qur'on vositasida ilm sohibi bo'lmadimi? Alloh taolo Furqon surasida aytadi. Va qala ar-rasulu ya rob inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Qur'ondan g'ofillik o'ta achinarli hol. To'g'ri, ummat Qur'oni Karimni tilovat qilishga e'tibor beradi, buni inkor etmayman. Ummat ichida Allohning kitobini yod olgan, uni ertayu kech tilovat qiladigan fazl egalari bor. Qancha-qancha Qur'on o'qitiladigan maktablar, Qur'on yodlatish halqalari bor. Buni aslo inkor etib bo'lmaydi. Lekin bugun biz Qur'onni tadabbur qilish, tushunish, unga amal qilish, u bilan hukm qilish bilan Qur'onga qaytishga muhtojmiz. Darddan g'ofil bo'lgan va davosidan yuz o'girgan odamdan ko'ra baxtsiz kimsa bormi? Kasalligini unutgan va davosidan yuz o'girgan inson naqadar baxtsiz. Allohga qasamki, biz azizlik va ulug'likka faqat Qur'onga yangidan qaytish bilan erishishimiz mumkin. Shunday ekan, Qur'onni hayotimizda va hayotning har bir sohasida amaliy haqiqat va hayot manhajiga aylantiraylik. Qur'onni tashlab qo'yish bir necha xil bo'ladi. Eshitmaslik, tilovat qilmaslik, tadabbur etmaslik, unga amal qilmaslik, undan hukm olmaslik, u bilan hukm qilmaslik, u bilan davolanmaslik kabi. Qur'onni tark qilish ko'rinishlaridan ba'zisi ba'zidan yengilroq bo'lishi mumkin. Qur'onga qaytish, undan g'ofil bo'lmaslik zimmamizdagi vojibdir. Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar: Qur'onni o'qinglar, zero u qiyomat kuni o'z egalariga,
ya'ni Qur'on ahliga shafoatchi bo'lib keladi. Sahihayinda kelgan bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar. Qur'on o'qiydigan mu'minning misoli utrujja mevasiga o'xshaydi. Hidi xushbo'y, mazasi ham shirin. Qur'on o'qimaydigan mu'minning misoli xurmoga o'xshaydi. Hidi yo'q, mazasi esa shirin. Qur'on o'qiydigan munofiqning misoli rayhonga o'xshaydi. Hidi xushbo'y, mazasi esa achchiq. Qur'on o'qimaydigan munofiqning misoli hanzalaga, ya'ni it hamakka o'xshaydi. Hidi yo'q, mazasi ham achchiq. Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda Rasul akram sallallohu alayhi vasallam bunday dedilar: Sizlarning yaxshilaringiz Qur'onni ta'lim olgan va ta'lim berganlaringizdir. Tirmiziy rivoyat qilgan hadisda aytadilar: Kim Allohning kitobidan bir harf o'qisa, unga bitta hasana, ya'ni savob bo'ladi. Har bir hasana 10 barobar ko'paytiriladi. Men alif, lom, mim bitta harf demayman. Balki alif bir harf, lom bir harf, mim bir harfdir. Sahihayinda kelgan bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday deganlar: Faqat ikki kishiga hasad, ya'ni havas qilsa bo'ladi. Biri Alloh taolo unga Qur'onni bergan va u Qur'onni ertayu kech o'qib, unga amal qilib yuradigan kishi. Yana biri Alloh taolo unga mol-dunyo bergan va u molidan ertayu kech infoq ehson qilib turadigan kishidir. Birodarlar, bu ulug' fazilatlarning hammasi Qur'onni o'qigan, uni tadabbur qilgan, unga amal qilgan va Qur'onni hayotining dasturiga aylantirgan kishiga beriladigan fazilatlardir. Sahih Muslimda kelgan bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bunday dedilar: Qiyomat kuni Qur'on va uning ahli olib kelinadi. Qur'on ahli kimlar? Unga amal qilganlar. Qiyomat kuni Qur'on va unga amal qilgan Qur'on ahli olib kelinadi. Ularning oldilarida Baqara va Oli Imron suralari xuddi ikki bulutdek yoki ikki soyabondek yoxud saf tortib keluvchi ikki gala qushlardek keladilar va o'z egalarini himoya qiladilar. Subhanalloh. Qur'on naqadar buyuk, naqadar ulug' kitob. Bugun ummat Qur'onga qaytishga bunchalar muhtoj bo'lmasa, ummat Qur'onning hammasiga, muhkami va mutashobihiga iymon keltirishga, Qur'onning buyruqlariga so'zma-so'z itoat qilishga, taqiqlaridan to'la-to'kis tiyilishga, uning chegaralarida gap-so'zsiz to'xtashga muhtojdir. Shart shuki, bularni Alloh taologa mukammal muhabbat bilan undan rozi bo'lib qilish darkor. Alloh taolo Muhammad surasida aytgani kabi: Afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Isro surasida aytadi: Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ya'ni Qur'on aqida, ibodat, qonunchilik, odob-axloq, o'zaro muomala munosabatlar, iqtisod, axborot, ta'lim-tarbiya jabhalarida va hayotning hamma sohalarida eng to'g'ri yo'lga boshlaydi. Qur'onga qaytishga qanchalar muhtojmiz? Qur'ondan g'aflatda qolish barcha baloning negizi. Qur'ondan g'ofil bo'lish hamma dardning sababidir. Qur'ondan loqayt bo'lishning xatari katta, oqibati yomondir. To'g'ri, ummat Qur'onni tilovat qilyapti. Lekin u hozirda hayotning barcha sohalarida u bilan hukm qilish va undan hukm olish uchun Qur'onga qaytishga muhtoj. Alloh taolo Qur'on haqida bunday deydi: لِيُنذِرَ مَنْ كَانَ حَيَّا وَيَحِقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Alloh azza va jalladan bizni Qur'onga go'zal holatda qaytarishini, uni tilovat qilish, tinglash, tadabbur qilish, u bilan hukm qilish va davolanishga muvaffaq etishini so'raymiz. Zero bu uning qo'lida va u bunga qodirdir. Payg'ambarimizga, u zotning oilalariga va sahobai kiromlariga Allohning salovati va salomlari bo'lsin. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احذر احذر من أسباب الغفلة.
احذر من أسباب الغفلة فالموت يجيء بلا مهلة فالموت يجيء بلا مهلة دنياك تضيع ولا تدري والجاهل